fermer o'ziga ijara huquqi asosida tegishli bo'lgan yer uchastkasini sotishga haqli emas fermer xo'jaligi to'g'risidagi qonun o'n uchinchi moddasiga ko'ra fermer xo'jaligiga berilgan yer uchastkalaridan qat'iy belgilangan maqsadda foydalaniladi ular xususiylashtirilishi shuningdek oldi sotdi garov hadya ayirboshlash obyekti bo'lishi mumkin emas u qonuniy usulda mazkur yer uchastkasidan ikkilamchi ijara berish mumkin hisoblanadi fermer xo'jaligi to'g'risidagi qonunning o'n oltinchi moddasiga ko'ra fermer yer uchastkasini yuridik va jismoniy shaxslarga qishloq xo'jaligi ekinlarini ekish orqali bir yilga bo'lgan muddatga ikkilamchi ijaraga berilishi mumkin shunday ekan noqonuniy yer sotib olish keyin sarson bo'lib yurgandan ko'ra qonuniy tarzda ikkilamchi ekinlar uchun yuqorida tartibda belgilangan ijara berish fermerga ham ijaraga oluvchiga ham foydali bo'ladi